rassrochkalar uchun so'zlamalar qismini ko'rib chiqamiz. Birinchi navbatda bizga ko'rishimiz mumkin bo'lgan qismi to'lov vaqti o'tib ketgandan so'ng mijozning kartasidan pul yechib olish uchun kun belgilab qo'ysak bo'ladi. Masalan, to'lov sanasi 20-da bo'ladigan bo'lsa, mijozning kartasidan avtomatik ravishda qaysi kuni pul yechib olishini biz o'zimiz belgilab qo'yishimiz mumkin. Masalan, 20-da mijoz to'lov qilmaydigan bo'lsa, 21-dan boshlab mijozning kartasidan pul yechib olish mumkin. Agar biz mijoz to'lov vaqtidan 5 kun o'tib ketgandan keyin yechmoqchi bo'lsak, 1 kun o'rniga 5 qo'yib qo'ysak, 5 kundan keyin avtomatik ravishda mijozning kartasidan pul yechishni boshlaydi. Ikkinchi qismi, to'lov vaqti o'tib ketgandan keyin mijozning PNFL orqali topilgan kartalaridan pul yechish kunini belgilab qo'yishimiz mumkin. Bu yoqda hozir bizga 5 kun qo'yib qo'yilgan, biz buni o'zgartirib qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Agar bizga to'lov kunini o'zida yechish kerak bo'lsa, bu yoqda 0 qo'yib qo'yishimiz kerak bo'ladi. 0 qo'yib qo'yadigan bo'lsak, to'lov kuni kelganda PNFL orqali topilgan kartalarning barchasidan pul yechishni urinib ko'radi. Agar bizga sal kechroq yechish kerak bo'lsa, unda kunni o'zgartirib qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Masalan, 10 qo'yib qo'yadigan bo'lsak, to'lov vaqti 10-da bo'ladigan bo'lsa, 30-sana kuni PNFL bo'yicha to'lovni kechishga urinib ko'radi. Keyingisi, bu to'lov vaqti o'tib ketgandan keyin kafilning kartasidan qachon pul yechib olishini belgilab qo'yishimiz mumkin. Bu yoqda 10 kun qilib qo'yilgan, pastki qismida kafilning PNFL orqali topilgan kartalardan qachon pul yechib olishini ko'rsatib qo'yiladi. Bu yoqda 15 kun qilib qo'yilgan. Buni o'zimizga qarab, qaysi kuni necha kundan keyin yechish kerak bo'lsa, shu bo'yicha kunni biriktirib qo'yishimiz mumkin. Pastki qismida bizga mijozlarni PNFL orqali topiladigan kartalar ro'yxatini yangilash bo'yicha nastroykasi chiqarib qo'yilgan. Biz bu yoqda hozir 90 kun qilib belgilab qo'yganmiz. Har 90 kunga bir marta mijozni Homo va O'zkart kartalari bo'yicha bankka so'rov yuborib, yangi ochilgan kartalar ro'yxatini olib keladi. Agar biz buni 3 oyda emas, 6 oyda bir marta yangilashimiz kerak bo'lsa, buni kunni o'zgartirib qo'yishimiz mumkin. Masalan, 180 kun. Endi har 6 oyda bir marta Homo va O'zkartga so'rov yuborib, mijozga yangi karta ochilgan bo'lsa, o'sha karta ro'yxatini ham olib kelib oladi va bundan keyin biz shu yangi ochilgan kartasidan ham avtomatik ravishda pul yechib olamiz. Pastki qismi PNFL bo'yicha kartalarni yangilashni ikkinchi filtri bu. Agar 180 kun bo'lgan bo'lsa-yu, uni mijozni qarzdorlik 45 ming so'm bo'lsa, unda bu sozlamalarimiz ta'sir qilmaydi unga. Biz bu yerda ko'rsatib qo'yganmiz, agar mijozni qarzdorlik 50 mingdan oshiq bo'lsa, shundagina kartalar ro'yxatini yangilagin deb. Agar bizga 50 ming emas, 500 mingdan yuqori bo'lgan holatda kartalarni yangilashimiz kerak bo'lsa, bu yoqda 500 ming so'm qilib belgilab qo'yamiz. Agar bizga har qanday holatda mijozni qarzdorligi bo'lsa, o'sha holatda har doim kartalarni yangilash kerak bo'lsa, biz bunga 0 qo'yib qo'ysak, har 180 kunda 6 oyda bir marta o'zi avtomatik ravishda qarzdorligining summasiga qaramasdan yangilab kelaveradi. Keyingisi bizga SMS bo'yicha ogohlantirish shablonlari. Birinchisi, avtomatik to'lovdan keyin yuboradigan SMS. Agar biz mijozning kartasidan yoki PNFL orqali topilgan karta ro'yxatdan biror kartasidan pul yechadigan bo'lsak, avtomatik ravishda biz mijozga ogohlantirish SMS yuborib qo'yamiz. Bu yo'qolgan turibdi. Agar bizga mijozning o'zi kelib naqd to'lovda to'lab ketadigan bo'lsa, o'sha holatda ham SMS yuborishimiz kerak bo'lsa, buni ham yoqib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Va keyingisi, mijoz to'lovni vaqtida olib kelib to'lamaganda qarzdorlik bo'yicha SMSlarni yuborish bo'yicha nastroykasi. Agar bizga mijoz vaqtida kelib to'lovni qilmasa, unga ogohlantirish SMSini yuborishimiz kerak bo'lsa, unda bu funksiyani ham yoqib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Undan keyin biz qo'sh knopkasini bossak, mijozga qarzdorlik bo'yicha yuboradigan SMSlarni to'g'rilab qo'ysak bo'ladi. Masalan, qarzdorlik haqida xabar beruvchi bildirishnoma. Uni tanlaydigan bo'lsak, biz mijozga to'lovdan necha kun oldin SMS yuborishimiz to'g'rilab qo'yishimiz mumkin. Masalan, to'lov vaqti 20-da bo'ladigan bo'lsa, 18-kuni biz SMS yuborish uchun to'lov kunidan 2 kun oldinni belgilab qo'ysak, 2 kun oldin joriy oyda sizda mana shuncha so'mma qarzingiz bor deb mijozga SMS boradigan bo'ladi. Undan keyin qo'shni knopkasini bir marta bosadigan bo'lsak, mijoz vaqti to'lov olib kelib to'lamagan bo'lsa, muddat o'tib ketgandan keyin boruvchi bildirishnoma bor. Uni tanlab turib, necha kun o'tib ketgandan keyin borish kerakligini to'g'rilab qo'yishimiz kerak bo'ladi. Agar mijozning to'lov vaqti 20-sanada bo'ladigan bo'lsa, 21-sanada joriy oyda qarzdorligingiz bor degan SMS boradi. Bizga bu SMS yana qayta borish kerak bo'lsa, qo'shish qilib qo'yib, yana xuddi shu turdagi shablonni belgilab turib, bu yoqda 5 qilib qo'yadigan bo'lsak, 1 kun o'tgandan keyin va 5 kun o'tgandan keyin yana SMS boradi. Agar mijoz vaqtida to'lov qilmaydigan bo'lsa. Keyingi qismi pochta shablonlari bo'yicha.
Biz mijozga qarzdorlik bo'yicha ogohlantirish xati yoki talabnoma yubormoqchi bo'lsak, biz bu yoqdan qo'shish knopkasini bosib turib, shablon tanlab qo'yishimiz kerak bo'ladi. Birinchi navbatda buni yoqib olamiz, qo'shish tugmasini bosamiz va bizda pastda oyna ochiladi. Tanlashni ustiga bosadigan bo'lsak, uch xil turdagi bizni xat yuborish bo'yicha shablonimiz bor. Qarzlar o'tib ketgandan keyin birinchi ogohlantirish xati, ikkinchi ogohlantirish xati yoki takroran yuboriladigan ogohlantirish xati yoki talabnoma. Shulardan birini belgilab turib, qaysi xat bizga qachon ketishligini tanlab qo'yadigan bo'lsak, masalan bu yoqda to'lov kuni 20 bo'ladigan bo'lsa, mana buni 20 kundan keyin o'tib ketgandan keyin qiladigan bo'lsak, mijoz 20 kun to'lovini to'lamasa va keyingi oy 10-sanasiga o'tganda mijozga bizga avtomatik ravishda xat shakllantiriladi. Mijoz ism, familiyasi, qarzdorlik summasi, yashash manzili bo'yicha. Va biz u pochta xatni tasdiqlab turib yuboradigan bo'lsak, bu xat mijozning uyiga eltib beriladi. Va shunga o'xshash boshqa shablonlar bo'yicha ham belgilab qo'ysak bo'ladi. Masalan, takroran ogohlantirish xati buni 20 kun emas, buni 25 kun qilib qo'yadigan bo'lsak, birinchisi 20 kundan keyin yetib boradi, 5 kundan keyin ikkinchi takroriy xat yetib boradi mijozning uyiga.